O'zi branchada ishlamaysan. Qirg'iz kuchida tanishing bor deb. Men bilan bir kun zavtrak-a bugun. Ha, bo'pti, yur. Yur. Yana bir hafta tanishing. Abu, Jo'ra. ko'rinmay ketding-a sen. Qanday yaxshimisiz? Kundoshim. Yaxshimisan, Jo'ra? Ketmagina. Nima o'tirsa? Sinfdoshing bilan 8-sinfgacha gaplashding. U bilan 11 yil o'qigansan. 11-sinfgacha gaplashsang bo'lmaymi? Vaqti yo'q ekanda mana shu gaplashardik. Ha, vaqti yo'q ekan. Vaqti yo'q, odam 4 soat gaplashdi. Onasi zavtrak o'tib ketdi. Obed keldi, obed. Yur, abed qilamiz bo'lmasa. Ha, qilasan-da, qo'lingda. Ketdik. Yana birorta tanishing. 4 soat ham gaplashamiz. Qornlar bo'sqab. Ya, Abu, Kurstosh, qalay? ishlari yaxshimi? Charchamayapsanmi? Ha, rahmat, cho'pki. Nima unday turibsa? Yaxshi ham 4 yil birga o'qigansan. Shu 4 yilda umuman gaplashmagan ekansan-da. Qornim ochqab ketdi. Odam obed o'tib ketdi. Qornim qo'rqinyapti, odam. Yur, o'sha qilamiz bo'lmasa. Baxtli tanishing-ku. Mana. Bo'pti, asab qilmagan, abed qilmagan bo'lsa, o'sha qilamiz. Ya, bu qalaysiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ko'rinmay qoldingiz asali? Sen bilan nimalar qilmaganmiz bilasanmi? Yaxshi qiz ismingiz nima edi? Nilufar. Nilufar. Bir gap aytsam xafa bo'lmaysizmi? Turing qoling bu yerdan. Maraz, ertalab chiqdik, zavtrak qilamiz. Obed bo'ldi. Obed ham qilmadik, kech tushdi. Buncha tanishing ko'p. Ya, Rex qalaysan? Bilat. Ko'chadagi tem taniydi bu. M'appelle le temps, ça me sac bla bla. Ça t'y cause trop, ça t'y cause trop.